Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Bizning kompaniya ThinkJet 20 yildan buyon sifatli printerlarni ishlab chiqarish va sotish bo'yicha nafaqat Xitoy, balkim dunyo bozorida o'z faoliyatini yuritib kelmoqda. Bizda asosan струйный va лазерный printerlar ishlab chiqariladi. Bizning mijozlarimiz dunyoning har xil mamlakatlaridan, shu bilan birga O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Afg'oniston va Rossiya mamlakatlaridan ham ko'p yillardan buyon birga hamkorlik qilib kelayotgan mijozlarimiz ham bor. Siz va sizning biznesingiz uchun sifatli, hamyonbop narxlarda kafolatlangan printerlar kerakmi? Hech shubhasiz bizga bog'laning. ThinkJet bu ishonchli, kafolatlangan, hamyonbop narxlardagi printerlar.